Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, barchangizga yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Azizlar, hozir internet tarmog'ida darvoza turlari juda ham ko'p. Albatta, yurtdoshlarimiz ayni paytda uylarga darvoza o'rnataman deb turishibdi. Lekin sifatli darvozani qayerdan topish mumkin, buni ko'pchilik bilmaydi. Ayni damda biz hozir Farg'onadamiz. Farg'onada ustakalarimiz mana bunday yangi fasondagi high-tech darvozalarni. Bu tarafda yana bir turdagi high-tech fason, Dubai fason, Samarqand fason darvozalarni juda ham chiroyli holatda tayyorlashibdi. Hozir bularni batafsil ma'lumotlarini usta akamizdan bilib o'tamiz. Bu darvozalarni aytilgan materialda, aytilgan vaqtda olib borib o'rnatib beramiz deyshyapti. Bularni hozir so'rab bilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Asrorbek, yaxshimisiz? Salomatingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Ha, rahmat. Salomatingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Rahmat. Ishlar bilan charchamasdan. Ha, sekinlashyapti. Hozir bu yerda ko'rib turibmiz. Bu tarafta Dubai fason darvozamiz. Mana bu tarafta high-tech fason, Samarqand fason, ya'ni yangilik darvozalar bor ekan. Ha, Bobur aka, xudo xohlasa yangilik darvozalarimiz bor, xudo xohlasa. Narx-navolarda ham yangiliklar bor, xudo xohlasa darvozalarimizda. Bu darvozalarni albatta ko'pchilikka kafolat qiziq, chunki bu darvozalarni tayyorlatishni o'zi oson emas. Ha, albatta. Bu kafolat qanaqa bo'ladi? Hop, kafolatini kraskasiga keladigan bo'lsa, kraskasining kafolati, misol, yomg'ir, quyosh tushmaydigan joylarga bobiraga 5 yildan 7 yilgacha kafolat beraveramiz kraskasiga. Ha, xo'p, agar quyosh, yomg'ir, suvlar tushib turadigan joy bo'lsa, 3 yildan tortib 4 yilgacha kafolat beramiz. Ha, darvozaning o'zi materiallariga xudo xohlasa 10 yil kafolat beramiz. Bu darvozamizni uzoqroq joydan zakaz qilishsa, dastavka xizmat qanaqa bo'ladi? Ha, misol dastavka xizmati mana Toshkentgacha bo'lgan masofada dastavka ustanovkasi bepul. Ha, voha tomonlarga dastavkasi kelishilgan holatda bo'ladi. Misol, dastavka qilib chiqarib olsak, o'zimiz borib ustanovka qilsak, dastavkasi kelishilgan holatda. Agar o'zimiz ustanovka qilib boraveramiz desa, biz darvozani chiqarib yuboramiz, dastavkasini o'zimiz to'laymiz, o'zlar ustanovka qilib boraveradi. Ha, voha tomonlarga kelishilgan holatda. Ha, dastavka qilib berasiz. Ha, albatta. Aka, adashmasam, mana bu tarafda skelet ham bor ekan. Buni ham ko'rib o'tsak, bu yerda darvozaga ketadigan hamma materiallar bormi? Ha, bor. Kichina detaldan tortib, kattasigacha bor, xudo xohlasa. Kraska, zamovga hammasi shetda. O'zimizdan olib, o'zimiz ishlatamiz, xudo xohlasa. Hozir bu yerda ko'rib turibmiz. 3K2 profillarimiz bor. Mana bu tarafda qalin, parash profillarimiz turibdi. Ayni shularni qayerdan olib kelasiz? Toshkentdan keladilar hammasi. Toshkentdan? Toshkentdan keladi. Qora profil? Ha, qora profil. Mana 2K1 lar ham qora o'zi ko'rinib turibdi. Stenkasi qalin, ha? Ha, qalin. 1.5lik qalinlikda o'zi mana. Aka, bu darvozalardan tashqari, misol uchun boshqa narsa ham tayyorlab berasizmi? Ha, albatta. Misol, naves, panjara, kachelik, kravat. Kazirok, so'rilarni ham tayyorlab berishingiz mumkin, ha? Uni qo'ng'iroq qilishsa, xullas temir sohasiga nima aloqador bo'lsa, hamma narsani tayyorlab, chiroyli qilib qilib berasiz. Sababki, kelsangiz, mana kichik detallarigacha kraska, devo kraskalaridan, misol, zamoklari hamma o'zimizdan undan olamiz. O, bu yerda mana zamoklardan tortib kraska, laklargacha bor ekan, ha? Albatta, mana kraskalar, devo kraskalar sachiladi. Mana shu devo kraska. Devo kraska, mana avtokolor deb yozib qo'yganman. Laklarimizchi? Mana devo kraska yurtdoshlarimiz. Xo'p. Laklarimiz mana qimmat lakdan sachiladi. Mana arzon lakam bor. Endi bu yerda boshqa temir sohasida ham ishlar bo'ladi. Mana laklar qimmat lakdan sachiladi darvozalarimizga. Xullas, darvozamizga hamma materiallari, laklar, kraskasi toza, hammasi shetdan holatda bo'ladi. Zamoklar ham zuber zamoklar qo'yib beriladi mana. Ha, aka, bu darvozalarni uzoqroq joydan zakaz qilishsa, bu qanday qilib kuzatib borishlari mumkin? Internet tarmog'idan video, rasmiy jo'natib turasiz. Darvoza, misol, zakaz olib kelishganimizdan keyin, ish boshlangandan keyin ularga darvozasini, misol, list bo'lsingina, list jarayoni, shu holatlar tashlab turiladi videoga egalariga, xudo xohlasa. Ha, yana hozir bu yerdagi darvozalardan tashqari yurtdoshlarimiz internet tarmog'idan zamonaviy, jahon talabiga javob beradigan, hali siz tayyorlamagan darvozani rasmini tashlasa, birga bir qilib o'xshatib berasizmi? Inshaalloh o'xshatib beramiz. Mabodo o'xshatib beralmaydigan bo'lsa, qo'limizdan kelmasa, vaqtlarimizni aytamiz. Biz qo'limizdan kelmaydi. Misol, endi darvozaning 100 xil nosh turi bor. O'zlariga ma'qul kelgan darvozalar tayyorlab beraveramiz. Ma'lumot berishdekin, Bobiraga bemalol aloqaga chiqishaveradi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, qo'ng'iroq qilishsa, ma'lumotlarni berib o'tasiz. Yo'qsa, men kadr ortiga o'tsam, darvozalarni tanishtirishni boshlasam. Xudo xohlasa. Tayyorlab. Keyin narx-navolar haqida. Kraskalar haqida. Bo'ldi, aka, boshladik yo'qsa. Albatta, boshladik.
Asrorbek, bu darvozamiz hozirgi paytda trendda turgan fasonlardan bittasi, Samarqand fason. Adashmasam buni nalichkasi yo'q, ha? Yo'q, bor. Girdalari borligi uchun bekatga bu endi betdagi darvozalar endi quriladigan darvoza aytdim-ku, quriladigan darvozalik uchun buni tikka qilmadik. Tepasida ham 30 santi, yonida ham 30 santi girdalari bor. Bu darvozamizning razmeri nechchi? Bu darvozamizning razmeri 3 eni ham 3.47, bu ham 3.47 razmerda bo'lgan. Orqasi 2lik listdan bo'lgan, oldidagi list 1-1lik. Mana shu joylarlik istiklab tashab shu mizalatda qilganmiz darvozani. Chaspaklari ham 2-2 chaspaklari ham qalinlashtirganmiz bu chaspakka. Tegiga bizatin 8 shvillar bo'ladi. Bu darvozamiz zamok zuber zamok bo'ladi, rossiyskiy zuber zamok bo'ladi. Общий summasi bu darvozamiz endi bitta hozir girdalari ham bor. Endi hozir bitta o'z darvozamiz 3.47 ga 3.47, endi girdalariga 30-30, tepasiga 30 qo'shilgan. Общий summasi 18 millionga tayyor bo'lgan darvoza. Mana shu darvozamiz xuddi shunday holatda, xuddi shunday materialda 18 millionga tayyor bo'lgan. Endi girdalarsiz, undan arzon tushsa 1 million 250 mingga tayyorlab berganmiz bu darvozani. Ha, kvadrati 1 million 250 ming so'mdan. Asrorbek, hozir bu darvozamizning birinchi qavati 108 list. Mana bu 2lik listdan bo'lgan aka. Ha, 2lik listmi? 2lik listdan bo'lgan. 2lik list. Ikkinchi qavatichi? 1-1lik listdan bo'lgan. Qalinlik. 1-1 list. Ha. Darvozamizda shum yo'q. Shumka bor, shum izolyatsiya qilingan darvoza. Stiklavata tashlangan shu joylarga. Ha. Mana ikkinchi qavatiga shumka bo'lgan darvoza. Ha, 2-2 chaspaklari ham qalin ishlatilgan. Bu yo'q emas bu ham. Bu qalin. Bu ham 1.5lik qalinlikda. Buni ham 1.3ligi bor, 1ligi bor, bu 1.5lik qalinlikda bo'lgan. Ichki profillari ham, qovurg'a profili ham 6ga 4 qalinda ishlatilgan. Asrorbek, bilasiz, bu darvozada umuman darvoza sohasida asosan profillar muhim. Profillari oq profilmi yoki qora profilmi? Qora profillagan profillar. Qora kuydirilgan profil. Bizda ham qora profildan, profil ham qora profildan bo'lgan. Ha, bu darvozamizning kraskasi qanaqa bo'lgan? Hop, kraskasi gruntovka berilgan birinchi, keyin ustidan X-Look Devo kraska mokrisi ochilgan. Kraskani Devo kraska ishlatamiz hammasiga darvozani. Keyin ustidan lak berilgan. Xudo xolasa kraskasiga kafolati pana, yomg'ir tushmaydigan joylarga kraskasiga 4 yil 5 yilgacha kafolat beraveramiz. Endi agar quyosh, yomg'irlar tushib turgan joyga 3 yilgacha kafolat beramiz. Ochiqroq joy bo'lsa 3 yilgacha, yopiq joy bo'ladigan bo'lsa 5 yildan to 10 yilgacha kafolat beradi. 5 yil. Kraskasini o'ziga? Ha, kraskasini o'ziga. Metallargacha? Ha, metallargacha bu 10 yildan oshgan kafolat beramiz darvoza. Asrorbek, bu darvozamizda fason jihatidan mana bu arkasi muhim. Bu arkasini profildan qilganmisiz yoki listdan kesib turib tayyorlaganmisiz? Buni arkasini profildan chiqarilgan, profildan kesib-kesib chiqarilgan tog'in svarkada kuydirilib, chaqlab tayyorlab baqot qilingan. Bu nimasiga kafolat zo'r, kafolat 10 yilgacha kafolat beraveramiz. Arkasiga kafolati bor, ha? Erinmasdan har bitta kesilgan joyi svarkada kuydirilib, chaqlangan. Xohlasa baqot bu darvoza. Juda ham baqot darvoza. Hozir bilasiz, pul topish ham oson emas. Yurtdoshlarimiz qiynalib, mehnat qilib pul topishyapti. Shu darvozamizni kvadratini 1 milliondan ham qilib bera olasizmi? Ha, 1 milliondan ham qilib beraveramiz. Materiallari, profillari, listlari yuqalashadi. Mana shundoq holatda. Mana shunday holatda chiqaveradi, lekin yuqa holatda bo'lib qoladi. Mana profili misol 1.5lik bo'lsa, 1.2lik bo'ladi. Listi 1.2lik bo'lgan bo'lsa, 1.5lik bo'ladi. Mana buni ham 1.9 ham bor-da. Bu ham 0.9 ishlatiladi. Mana 2.2 chaspaklardan 1.5 dedim. O'shalardan 1likka o'tib ketib qoladi, 1 milliondan ham berilaveradi. Xo'p, mana navbatdagi darvozamiz keladigan bo'lsa, bu darvozamiz Anjonga tayyorlangan. Xo'p, bu darvozamizni eni 3.90 razmerda tayyor bo'lgan, bo'yi 3.35 razmerda tayyor bo'lgan. Buni ham girdilari bor. Ikkala yonida 30, tepasiga 40 mini girdisi, girdilari bor. Buni hozir qurilganligi uchun buni ham girdilarini qo'ymadik. Bu yarim ikki qavatli darvoza. Mana bu joylar bir qavat, 2lik listdan bo'lgan. 2lik list, mana bu joylari ikkinchi qavati, bu yerda ham stiklavat tashlab shu izolyatsiya bo'lgan. 6ga 1 chaspagimizda buni ham har xili bor-da. 0.9 bor, 1ligi bor, 1.1ligi bor. Bu 1.1lik qalinlikda ishlatilgan. 6ga 4larimiz ham o'sha qora profilda ishlatilgan, qalinligi 1.5lik qalinlikda bo'lgan. Tegiga bizatinda 8lik shvillar qo'yilgan. Mana bu joylarga ham ahamiyat berasiz, suv dursa suv tushib ketaveradi. Karchapach ursa ham tegida mana tushib ketadigan joyini qilib berganmiz. Ha, mana bu joyda suv to'planmaydi-a? To'planmaydi, suv urilaveradi, tushib ketaveradi. Ha.
Hozir bu darvozamiz pechatlimi yoki listlimi? Yo, bu ikkilik listdan bo'lgan. Pechatsiz ikkilik qora kudirilgan listdan. Ruchnoy mehnat. Ha. Qo'l mehnat, ruchnoy robota. Bu darvozamiz narxi 850 mingga tayyorlab berganmiz. Ikkilik kvadrati 850 ming so'mdan. Men yonimdan girdilar, tepasiga girdilar borligi uchun hozir bu 30-30 tepasiga 40 qo'shilganda, o'xshi summasi 14 millionga tayyor bo'lgan darvoza. Bu darvozamiz. Kraskasi hammasi toza. Ha, kraskasi xuddi shunaqa. Bunga ham devo kraskasi ochilgan. Birinchi gruntovka, devo kraska ekslof berilgan. Ustidan mana lak berilgan. O'zi yaltirlab turibdi-ku lak. Bilinib turibdi lak berilganligi. Endi xohlovchilar uchun materialni qilib beraveramiz. Kim qanaqa zakaz bersa, zakazga qarab bu egalari yaltirlab tursin deb bizga nima qilishgan. O'shaning uchun lak qo'yibroq qilib sachib berdik. Bu dastavka xizmati qanaqa bo'ladi? Xo'p, dastavka xizmati Toshkentgacha bo'lgan masofada dastavka o'lchash, qurishlar bepul. Avvalo tomonlarga dastavkasi kelishilgan holatda. Agar xohlovchilar uchun dastavka qilib yuboramiz, dastavkasi o'zimizdan o'zlar qurib olaveradi. Ustanovka o'zlaridan? O'zlaridan. Agar yo'q desa, dastavka kelishilgan holatda o'zimiz borib ustanovka qilib beraveramiz darvoza. Xo'p, navbatdagi darvozaga keladigan bo'lsak, navbatdagi darvozamiz bir qavat. Uni razmeri 3.5 × 3.5. Bu ikkilik listdan bo'lgan. Bir qavat ikkilik listdan bo'lgan. Xo'p, buni ham profillari o'sha qora oltiga to'p profilda ishlatilgan. Buni ham qalinligi 1.5 qalinlikda bo'lgan. Lisi ikkilik, buni ham oltiga bir chasbaklari o'sha qalin bir-birligini ishlatilgan. Buni ham har xili bor endi. Birligi bor, 09 bor. Mana ikki qo'yilgan 3-2 chasbaklarimiz ham qalindan ishlatilgan. 3-2 ham 1.5 qalinlikda ishlatilgan. Bu darvozamizni o'xshi summasi, buni 1 kvadratini 800 mingga tayyorlab berganmiz. O'xshi summasi 10 million atrofida bo'lgan, hozir aniq esimda yo'q. Shu 10 million atrofida tayyor bo'lgan darvoza. Hozir mana shu darvozalarni materiallarini qalin deyapsiz. Yurtdoshlarimiz birorta mutaxassis ustidan olib kelib turib, tekshirib olishsa, xijolatli holat bo'lmaydimi? Yo'q, umuman uyaltirmaydi. Agar shu aytgan narsamiz bo'lmasa, shuni darvozani teka bekarga shuni tashlab kelaveramiz, agar aytgan narsamiz bo'lmasa. O'zi-ku mana bu profillarni shundoq ham bilsa bo'ladi. Agar bu stenkas parash bo'lsa, parash bo'lsa, mana bu raxi qirrali bo'ladi. Qirrali bo'ladi. Ha, mana stenkasi qalin bo'lsa, mana bunday holatda, yumaloq holatda bo'ladi. Endi temir xudo xohlasa bizga o'sha o'zimiz mana hozir ko'rsatamiz. Undan keyin skladka temirimiz bor, o'zimiz temir sotamiz. Toshkentdan primer temir keladi o'zimizga. O'shaning uchun unaqa o'sha etilgan narsa qo'yib beriladi xudo xohlasa. Darvozalarimizga. Xo'p, bu navbatdagi darvozamiz, bu ham zakazga tayyorlangan, Qo'qonga o'rnatiladigan darvoza. Bu darvozamizda razmeriga keladigan bo'lsak, birinchi bo'yi 3.5 razmerda bo'lgan, eni 2.56 razmerda tayyor bo'lgan bu darvozamiz. Bu darvozamiz ham haytek fasonda, polni 2 qavat. Mana bu joylari ham 2 qavat, istiklavat tashlab shuni izolyatsiya bo'lgan bu darvozalarimiz ham. Listlari 2 listdan bo'lgan. Mana bu joylariga nejavika qo'yilgan, nejavikamiz qalinligi 1 lik. Bittagi 2-2 chasbaklar ham qalinda ishlatilgan. 1.5 lik qalinlikda. Ichki profillari ham, qovurg'a profillari ham hammasi 6-ga to'rda qora profillardan qalinlik 1.5 lik qalinlikda ishlatilgan. Ha, buni yondorliklari mana 10 lik shvillerdan bo'lgan, tagiga shviller qo'yilgan. Buni shvillerlar bilan ramalar bo'lsa, korobkalarni tikaganimiz sababi tepasida yozuv bor mana, bismillahir rohmanir rohim deb yozilgan. Shuning sababidan shuni ko'rsatish maqsadida yondorliklar bilan tika qildik. Bu akamiz bu darvoza Qo'qonga o'rnatiladigan darvoza. Akamiz uyimga kirgan odam shu eshikdan kirganda bismillahir rohmanir rohim degan so'zni o'qib kirsin degan umidda bizga shuni zakaz berganda shuni qilib berdik. Agar xohlovchilar uchun o'zining ismimi, qanaqangi vibra bo'lsa, lazerdan chiqarib berilaveradi bemalol. Ha, lazerda qanaqa narsa bo'lsa, shuni yozib turib chiqarib berasiz. Chiqarib berilaveradi inshaalloh. Va bu darvozamizni summasiga keladigan bo'lsak, 1 kvadratdan 1250 mingga tayyorlab berganmiz. O'xshi summasi 1.5 million atrofida tayyor bo'lgan. Agar xohlovchilar uchun mana bu joylarini ham nejavika qilib bering deydiganlar bo'lsa, 1 300 mingga tayyorlab beraveramiz zakazga. Aka, bu darvozalarga qanaqa zamok o'rnatasiz? Mana shuni boshida ham aytib o'tmayapmiz. Bu darvozalarimizni bittagi hamma darvozalarimizga arzoni qimmati tagiga обязательно 8 lik shvillar bo'ladi, zamok rossiyaga zubir zamok bo'ladi. Arzonidan tortib qimmatigacha nima xohlasa qo'yib beramiz. Yana bu darvozamizda mana bu joylarda har bitta joyida alohida svarkasi bormi? Ha, albatta. Alohida bu. O'zi bu nimada bu qo'lda bukilmaydi bu. Lazer apparatda bukiriladi bu. Bukirilib kelinadida
bunu qo'llab buksa bunaqa chiroyli chiqmaydi-da. Chiroyli chiqish maqsadida buni buktirib kelamiz. Keyin buktirib qo'ygandan keyin albatta svarka bo'lib germetik tortiladi bu darvozalarga. Ha, bu darvozamiz mana bu listlari, dila qismlari gipska stanokda egib turib tayyorlagansiz. Ha, gipska stanokda egib tayyorlangan. Mo'xcha summasi 10 million atrofida tayyor bo'lgan. Xohlojdan shu mana shu orasini ham mana mana shunga etib o'tdik. Nejabga qo'yib bersa 1-300 mingdan tayyorlab beraveramiz. Bu navbatdagi darvozamiz albatta hozirgi paytda trendda bo'layotgan Dubai fason darvozamiz, lekin bu hozir sal boshqacharoq. Ha, bu boshqacharoq variantda tayyor bo'lgan bu darvozamiz. Bu darvozamizda o'sha Dubai fason bilan narxi ham, rasxoti ham bir xil. Faqat o'sha ko'rinishi boshqacha xolos. O'sha buni ham orqasi tekis ikkilik listdan bo'lgan, oldi ham tekis ikkilik listdan bo'lgan. Ichiga stiklovatada shu izolyatsiya bo'lgan bu darvozamiz. Mana buni ham ko'rasiz, tegiga mana 8 shvelni qo'yib berganmiz. Bu yerda hamma darvozaga 8 shvelni qo'yiladi. Bu darvozamizda 5 harf tumaniga o'rnatiladigan darvoza. Va Mekka energiya darvoza bilan o'zi bir xil, narxi ham bir xil, 1350 mingga tayyorlaganmiz. Prosta buni promoga bor. Shuncha promoga borligi uchun tikka qilinik buni ham. Promoga bor. Promoga bor darvozalar shunaqa chiqaveradi, razmeri katta bo'lsa. Bu darvozamizning razmeri N317 bo'yi 330 razmerda bo'lgan. Ofshi summasi 14 ming atrofida tayyor bo'lgan darvoza. Buni ham ichki profillari ham, qora profillari ham hammasi 6ga to'ldi, o'sha qora profillarda ishlatilgan. Qalinini ishlatmaydi inshaalloh. Hozir bu darvozamizda eng muhim joyi mana bu joyi. Nerjevekasini yopishtirgansiz, to'g'rimi? Yo, mana shu joylari alkafon. Alkafon. Mana bu joylar mana nerjevekka qo'yilgan. Metlarga alkafon qo'yib berganmiz, chunki alkafonni mas qalin bo'ladi-da. Mana joylariga alkafon qo'yilgan. Endi bunda mana to'rga kichik spak bor-da, o'z o'rtasida. Bu cho'radi, nerjevekka bu joylarga alkafon qo'yib berganmiz. Hozir bu darvozamizni karcher yuvgan paytimizda mana shu alkafonimiz, nerjevekamiz ko'chib ketmaydimi? Yo, bu germetikdan eng qimmatidan germetiklangan. Germetiklangan hech qachon ko'chmaydi bu. Bu arzon germetikda germetiklanmagan. Kecha germetikda qo'yib, kelajakka yopishtirilgan. Bu narsaga kafolati bor-a? Albatta kafolati bor, xudo xohlasa. Xo'p, buni kraskasiga keladigan bo'lsak, buni kraskasi ham o'sha birinchi gruntovka beriladi. Gruntovkadan keyin bu endi ikki xil rangda bo'lgan. Ikkalasi ham mokriyku, bu mokriyni ochib, bu mokriyni to'qi. Ikki xil rangda bo'lgan, o'sha mokriy sachilgan, bunga o'sha mokriyni ochib sachilgan, keyin ustidan gramat X berilgan. Mana ko'rib turibdi. O'sha bu ham zakazga egasi, menga shu narsa sachib bering, nega zakazga sachib bering deganlarga sachib berilaveradi gramat X. Buni zamoga keladigan bo'lsak, zamoga Zuber zamok bo'ladi buniki ham. Bu tagiga shvelda, bu yonorliklari mana 8 da 8 1.7 ligidan bo'lgan. Bu gramat X'imiz toza gramat X'mi yoki spekulovkami? Yo'q, gramat X toza bu. Ha, toza gramat X, toza gramat X. Sepilgan-a? Bu darvozamizga, mana bu joylarga ham o'ziga mos qilib turib, trubadan ruchkalarni qilibsiz-a? Albatta. Bu fasongami yoki foydalansa bo'ladimi? Yo'q, foydalansa ham bo'ladi bu. Bemalol darvozani ametdan ochib, yosh bolalar misol bo'y yetmaydi, ruchkaga misol yosh bolalar bo'y yetmaydi. Bo'ldi, ochib bersa itarib, baqvat bu 25 lik turbadan qilingan. Agar xohlovchilar uchun buni hozirgi paytda nejavikidan qilib beraveramiz. To'rga kichik spak qo'yiladi-da, uni ustidan nejavik yopishtirib, nejavikidan qilib beraveramiz xohlovchilar uchun. Xo'p, buni puli o'sha 1350 mingdan tayyorlab berganmiz. Ofshi summasi 14 ming atrofida bo'lgan. Hozir aniq esim yo'q, 14 ming atrofida bo'lgan ofshi summasi. Bu darvozamizni kvadrati 1 350 000 so'mdan tayyorlab beraveramiz. Mana bu darvozamiz ham adashmasam shu xonadonga? Ha, bu ham shu xonadonga tayyorlangan darvoza. Bu darvozamizning razmeri keladigan bo'lsak, razmeri endi 1.80, bo'yi 2.40 razmerda tayyor bo'lgan. Bu ham ikki qavat. Bu ham ikki rihlisdan ikki qavatning orqasi tekis list. Oldi ham ikki qavatli. Bu ham shu izolyatsiya bo'lgan, shumka bo'lgan. Buni ham obshiy summasi 1350 dan tayyorlab berganmiz. Obshiy summasi 6 ming atrofida bo'lgan. Shu 6 millionga borgan. Aka, hozir bu yerda bu darvozamiz, mana bu darvozamiz va mana bu darvozamiz ko'rinishi, fasoni bir xil. Bir xil fasoni. Bitta odam zakaz qilganmi? Yo'q. Ma'no bilan shu bir xil, bu boshqa odamniki. Uch ko'prikka bu 5 haftaga yetadigan darvozamizda. Bu darvozamiz ham o'sha
materiallar shunaqa bilan bir xil. Prosta shu aytib o'tdim-ku, buni promoga borligiga tikka qildik. Promogini ko'rsatish maqsadida. Buni ham narxi 1350 ming, o'sha listlari 2 ming list, orqasi ham bir xil, ichiga stikrovatda shu mizolyatsiya bo'lgan, bunga ham grammatik kissa ochilgan. Tegiga 8 shvellar bo'ladi. Buni ham zamok uzib ber zamok. Xohlasa xizmat qila oladi inshaalloh. Bu darvozalar ko'rib turibmiz, juda ham chiroyli holatda, lekin uzoqroq joydan zakaz qilinsa, xuddi shunday holatda e'tiboradimi? Albatta, xuddi shunday holatda e'tiboradi. Mana shu qanday holatda bo'lsa, xuddi shunday holatda e'tiboradi. Xohlovchilar grammatik desa, grammatik, yo menga silliq desa, glamsi qilib berib yuboring desa, xuddi shunaqa qilib berib yuboraveradi. Darvozalarni qanaqa holatda dastavka qilib jo'natasiz? Dastavkasi misol mashina turadi bo'lsa, o'zimizni mashinamiz bor, o'zimiz olib borib quramiz. Toshkent yoki Davo tomonlarga izoziga yuklab chiqaramiz darvozani. Bu darvozalarimiz mana shu holatda bo'lsa, qanday holatda bo'lsa, Davo tomonga ham xuddi shuna holatda yetib boradi. Hech qayerga shikast yetmasdan xotirjam zakaz bersa, mana xotirjam zakaz berishaveradi. Xuddi shuna holatda darvozalarimiz yetib boradi, Alloh xohlasa. Bu navbatdagi darvozamiz, bu ham high-tech fason darvozamiz. Albatta, bu ham trendda turgan fasonlardan bittasi. Bu darvozani Toshkentga ketadigan darvoza. Razmeri xo'p, N370 bo'yi 4 metr razmerda tayyor bo'lgan bu darvozamizda. Xo'p, bu darvozamizda общий summasi buni ham 1 200 mingdan tayyorlab berganmiz. Bu ham 2 qavat mana bu joylari stikrlarda shu mizolyatsiya bo'lgan. Keyin mana bu joylar ham 2 qavatga kiradi. Kimdirlar telefon qilyapti-da, mana bu joy 2 qavatga kirmaydi deyapti-da. Bu ham 2 listdan lazerda chiqariladi. Bu ham 2-chi qavat hisoblanadi. Mana bu yerga 2-2 chasbakdan qalindan ishlatilgan. Qani. 1200 mingga tayyorlab berganmiz. Xohlovchilar uchun mana bu joylarga ham nejavika qo'yib berasiz deganlar uchun 1200 mingga tayyorlab beraveramiz. Buni faqat mana bu joylarga nejavika qo'yilgan. Xohlovchilar uchun bu joylarga menga nejavika qo'yib berasiz, 1300 mingga tayyorlab beraveramiz. Bu darvozamizni profillari, materiallari qalin, ha? Ha, bu ham 2 listdan bo'lgan. Birinchi qavati ham, ikkinchi qavati ham 2 listdan bo'lgan. Profillari ham o'sha 6 ga 4 da qora profillardan qalinini ishlatilgan. Xudo xohlasa, tagiga buni ham 8 shvellar bo'ladi, o'sha zamok uzib ber zamok. O'sha summasi menimcha 15 million atrofida tayyor bo'lgan. Buni ham aniq esimda yo'q, 15 millionga borgan. Darvozamizda. Asrorbek, bilasiz, bu darvozaga eng toza kraskani, eng toza lakni sepsangiz ham, mana bu profillarimizni, listlarimizni yog'lar bo'ladi. Bu kraskadan oldingi jarayonlar qanaqa bo'lgan? Yo, bu nimani 6 ga 4 profilimiz ham, listimizda ham yog'i yo'q buni. Chunki bu 6 ga 4imiz ham o'zi qora profil, kuydirilganda listimiz ham kuydirilgan. Buni yog'i yo'q. Tabi tozalanadi, baribir razvaryator suvda tozalanadi, shundaqami, lekin bu yog'i yo'q list. Bu 2 listimizda ham 6 ga 4 profilimizda ham yog'i yo'q. Kuydirilgan. Gruntovkasi bor-a? Albatta gruntovkasi, albatta gruntovka beriladi. Ustidan mokri berganmiz, mokrining to'pini ustidan mana lak berganmiz. O'zi yaltirlab turibdi darvoza. Kraskalarga bemalol kafolat bor. Darvozalarga, xudo xohlasa. Bu ham shu Dubai varianti eshik bu ham. Dubai varianti eshigi endi 1 metr, bu 240 razmerda bo'lgan. O'sha summasi 3,5 millionga tayyorlab berganmiz. Bu ham 2 qavat, 2 listdan bo'lgan. Ana shunaqa eshiklar kerak bo'lsa, tayyorlab beraveramiz zakazga. Mana bu navbatdagi darvozamiz ham shu high-tech fasonni navbatdagi trendda turgan varianti. Ha, hozirgi paytda ana gibrid fason ham deyishadi, Alloh xohlasa buni. Bu darvozamizda rishtonga o'rnatamiz bu darvozamiz. Bu ham 2 qavat. 2 listdan bo'lgan bu ham. Ichiga stiklovat tashlab shu mizolyatsiya bo'lgan. Biz mana bu joylarni listdan chiqarganmiz. Bu ham 2 qavat. Buni ham ichiga stiklovat tashlab shu mizolyatsiya bo'lgan bu darvozamiz ham. Endi xohlovchilar uchun mana bu joylarga buni ham nejaga qo'yib beraveramiz. Bu darvozani 1200 mingga tayyorlab berganmiz. Xohlovchilar uchun agar mana bu joylarni nejaga qilib berasiz bizga deysa, 1250 ming bilan 1300 ming orasida tayyorlab beraveramiz. Buni ham shu profillari 6 ga 4 da qora profilda ishlatilgan. Qalindan ishlatilgan. Mana zamok uzib ber zamok bo'ladi, tagida 8 shvellari bor buni ham. Mana bu qora joylarni biz glansiy qilib yaltiroq qilib chiqarganmiz, xudo xohlasa. Bu yaltiroq qilib glansiy qilib yaltirlatib chiqarganmiz. O'sha xohlovchilar uchun buni ham nejavga qilib beraveramiz, o'sha narxiga qo'shilib qoladi. Biz buni o'sha zakazga binoan o'sha glansiy qilib chiqarib berganmiz, xudo xohlasa. Bu ham zo'r. Agar xohlovchilar uchun nejavga ham qilib berilaveradi, o'sha ozgina summasiga qo'shilib qoladi. Xo'p, navbatdagi darvozamiz bu ham Dubai variantdagi darvoza. Bu Samarqandga ketadigan darvoza. Xo'p, razmeri endi
3.65 razmerda bo'lgan, bo'yi 2.65 razmerda bo'lgan. Samarqandga. Bu darvozamiz Dubai fason darvozamizni original varianti. Original varianti. Bu ham 2.5dan 2 qavat bo'lgan bu ham. Arqasi tekis, bu joylar 2.5dan bo'lgan. Mana bu joylar nejavika buni ham. Mana bu joylarga atka qo'yib berganmiz buni ham. Lekin mana bu joylar nejavika buni ham. Xohlovchilar uchun mana buni ustiga ham nejavika qo'yib beraveramiz mana. Zakazga binoan. Qo'yib bu darvozamizni 1 kvadratini 1350 mingga tayyorlab berdik. Samarqandga ketadigan darvozamiz bu. Общий суммасы 16 миллионга тайёр бўлган, эшиги билан 16 миллионга тайёр бўлган дарвоза. Норқа томонидаги келсангиз, мен дарвозани оз арқасида ғишлар бор, мен ғиш кўрсатиб қоя оламан сизга. Ҳа, орқаси теккизлик. Тоҳохласа энди мисол бу ерда qo'ldan kelgancha shu zakaz berilgan dorozalarni tikka qilganmiz. Xohlasa men sizga kecha ham telefonni aytdim. Ha, bittangi dorozalar yuklaymiz dedim. Xohlasa egalari kutib turibdi. Egalardan ruxsat so'raganmiz. Endi misol dorozani turi ko'p. Agar o'zlarida rasm bo'lsa dorozani yokida biz ham dorozamizda rasmlar bo'lsa, xudo xohlasa tayyorlab berinaveradi. Zakazga qarab. Ha, bu dorozamiz mana shtampovka listda tayyor bo'lgan. Bu dorozamizni bir razmerga keladigan bo'lsak, en 255 bo'yi 250 razmerda tayyor bo'lgan. Listlarning qalinligi 1.3lik qalinlikda bo'lgan. 6ga to'llar ham 1.5lik ishlatilgan. Bunga ham qora profilni ishlatganmiz. Buni 1 kvadratini 550 mingga tayyorlab berganmiz. Endi agar xohlovchilar uchun buni 500 mingga tayyorlab beraveramiz. Shu listlari yo'qolashadi, profillari ozgina yo'qolashadi. Agar undan ham arzon tayyorlab bering deganlarga 400 mingdan tayyorlab beraveramiz bu darvozalarni. O'shani ham buni ham tagiga o'sha 8 shvillari bo'ladi. Zamok zubir zamok bo'ladi. Buni ham dastlabki ustunovkasi Toshkentgacha bo'lgan masofada bepul bu darvozalarimizga. Boburjon aka, mana shu qo'ldan kelgancha mana shu hozir yangilik darvozalarimiz zakaz qilingan darvozalar shular aka. Xudo xohlasa keyingi safar ham yana yangilik darvozalar bo'lsa, chaqiramiz, xohlasa yana video obzor qilib ulashamiz, xudo xohlasa. Va bu darvozalarimizda O'zbekiston bo'ylab biz darvozalar dastlabkasi bor. O'sha vaqt tomonlarga dastlabkasi kelishilgan holatda Toshkentgacha bo'lgan masofada dastavka ustanovkasi bepul. Endi mana shu yerdagi shu fason xuddi shu fasonda emas, o'zlaridagi razm bor darvozalar tashlasa ham ma'lumot berishdi ekan. Bemalol telefon qilishib, narx-navoni so'rab surishtirib, agar ma'qul kelsa bemalol tayyorlab berinaveradi. Shu ekranni pastda bizning nomerlarimiz bo'ladi, bemalol murojaat qilishaveradi agar xohlasa.